kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 9 test qaysi atomlarning massalari 1.66 10 darajasi minus yigirma uch gramga farq qiladi bir massa atom birligi 1.66 10 darajasi minus yigirma to'rt gram bir butun oltmish olti o'n darajasiyigirma gram ho'p massalarni ishlashda demak bitta formula eslatgandim nisbiy massa topishda va shu formuladan foydalansa bo'ladi ya'ni bu yerda berilgan gram bu haqiqiy massa atomlarni massalari juda judayam kichkina bo'ladi va mana shu haqiqiy massa berilgan bu yerda bir butun oltmish olti o'n darajasi minus yigirma uch gram berilgan va nisbiy massani birligi bu bir butun oltmish olti o'n darajasi minus yigirma to'rt gram ya'ni ma molekulyar relasiv bu molekulani nisbiy massasi degani absolyut massani bo'lish kerak edi bir butun oltmish olti o'n darajasi minus yigirma to'rt gramga va shunda chiqishi kerak bo'lgan massa bu, bu nisbiy massa agar shu yoqda hozir bo'ladigan bo'lsak bir butun oltmish oltilar qisqaradi bir qoladi va unisti minus yigirma uchni 24 ke 10 usti minus yigirma to'rtga bo'lishim kerak 10 darajasi minus yigirma uchni o'n darajasi minus ke yigirma to'rtga bo'lishim kerak va pastdagi son tepadagidan o'n marta kichkinalik ko'rinib turibdi va bunda 10 chiqadi javob ya'ni 10 massa atom birligiga farq qilishi kerak ya'ni nisbiy massalari o'nga farq qilishi kerak bo'ladi ho'p demak javoblardan qidirishimiz kerak nisbiy massalari o'nga farq qiladigan elementlarni birinchi a javobga qaraymiz geliy va azot geliyni massasi demak to'rt azotni massasi bo'lsa o'n to'rt bu yerda demak o'n chiqadi to'g'ri keladi b javobga qaraymiz argonni massasi demak qirq kaliyni massasi esa o'ttiz to'qqiz ayiradigan bo'lsak bir qoladi va bu to'g'ri kelmaydi s javobga qaraydigan bo'lsak neonni massasi yigirma kalsiyni massasi esa qirq qirqdan ayiradigan bo'lsam yigirmani yigirma chiqadi va bu to'g'ri kelmaydi b javobga qarayman temir ellik olti va marganets ellik besh va javobda bir chiqadi va bu ham to'g'ri kelmaydi qanoatlantiradigan javob a javob bo'ladi bu geliy va azot